بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأدبا وخلقا. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إن شئت برحمتك يا أرحم الراحمين. منطق إلملارمز دوام إترامز إن شاء الله. بس منطق إلمنا ikkinchi bobining maqsadlariga kirishdik. Bugun esa o'sha maqsadlarning ikkinchi bo'limi, ya'ni biz maqsadlarni istidlol degan edik yoki hujjat yoki dalil degandik. Mana bular g'oyru mubashir va mubashirga bo'linar edi. Mubashirni g'oyru mubashirni o'tdikki, u yo tanoqid bo'ladi yo aks bo'ladi. G'oyru mubashiri esa mubashiri esa ham uch xil bo'ladi dedik. Qiyos, istiqro va tamthil. Bugun inshaalloh ana shu qiyos haqida gaplashamiz. Qiyos mantiq ilmining maqsadi, mantiq ilmi qiyos uchun o'zi ishlab chiqilgan, qiyos uchun mantiqqa asos solingan desa mubolag'a bo'lmaydi. Chunki juda ko'p dalillar aynan qiyos orqali ishlab chiqiladi. Ya'ni juda ko'p dalillarda qiyosga suyanadi. Ana shuning uchun mutaqaddim mantiq ulamolari ham, mutaaxir mantiq ulamolari ham qiyosga juda katta e'tibor berishgan. Chunki bu dalil, bu dalildagi bu uslub juda ham keng qo'llaniladi. Biz ommaviy hayotimizda, oddiy hayotimizda ham ko'p ishlatilgandek, ilmiy jabhalarda ham juda ko'p bunga suyanadi. Ana shuning uchun bu bobni, bu mabhasni atroflicha diqqat bilan o'rganishimiz kerak. Diqqat bilan o'rganishimiz lozim bo'ladi. Xo'p, ulamolarimiz qiyosni ta'rifida aytishadiki, al-qiyasu qawlun muallafun min qadoya yalzamu min taslimiha at-taslimu bi qawlin akhar yoki bi qadiyatin akhara ukhra. Ya'ni qiyos shunday bir qadiyalardan iborat bo'lgan dalilning bir turiki, qachon ana siz o'sha qadiyalarga taslim bo'lsangiz, uni qabul qiladigan bo'lsangiz, siz uchun uchinchi bo'lgan yana bir yangi qadiya paydo bo'ladi. Ya'ni qachoniki u ikkita qodiyaga taslim bo'lib, uni rost deb tan olsangiz, albatta uni natijasi bo'lgan qodiyaga ham taslim bo'lishlikka majbur bo'lasiz. Nima uchun desa, chunki ana u natija haligi ikkita qodiyaga taslim bo'lishlik orqali kelib chiqqan. Agar riyodiy matematik qilib aytadigan bo'lsak, masal 2 ga 2 ni qo'shsa 4 deymiz, to'g'rimi? Biz qachonki 2 ga 2 ni qo'shilishligini tan oladigan bo'lsak, albatta biz 4 ga tan olishimiz kerak. Nima uchun desa, 4 tashqaridan kelgan narsa emas, faqatgina ana shu 2 ga 2 ni qo'shilishligining natijasi xolos. Ana o'shaning uchun aytishadiki, yalzamu min taslimiha taslimu qawlan akhar. Yoki yalzam min taslimihi qawlun akhar. Demak, qodiya qiyos ana shunday narsa ekan. Aslida biz qiyosni juda ko'p ishlatamiz. Xoh o'zbek doiralari bo'lsin, xoh arab tilida bo'lsin. Umuman ommaviy hayotda juda ko'p ishlatiladi. Misol uchun aytamizki, aytsaki bittasi, men bu yildan universitetga kirdim, o'qishga ketyapman, sentyabrdan o'qish boshlayman deydigan bo'lsa, unga misol uchun eshitgan odam aytadiki, sen talabamisan? Ha, talabaman. Talabalar bu yil darsi onlayn boshlaydi. Demak, o'z-o'zidan nima bo'ladi? Sen ham bu yil darsi onlayn boshlaysan. To'g'rimi? Yoki aytsangizki, do'stim tijorat bilan shug'ullanmoqchi, ya'ni chet eldan mol olib kelib sotmoqchi O'zbekistonda. Aytadiki, ha, do'stingiz chet eldan tijorat qilmoqchi, chet el bilan tijorat qilmoqchi.
Lekin hozir chet el bilan tijorat qilayotganlarni ishi unchalik o'xshamayapti. Yo'llar yopiq. Demak, do'stingiz ham boshida qiynaladi, boshida ishi o'xshamaydi deyiladi. Ko'ryapsizmi? Bu oddiy o'zimizni o'zbek tilida ishlatiladigan juda ko'p iboralar. Lekin agar daqiq nazar bilan qaraydigan bo'lsak, bu yerda o'sha mantiqda ishlatiladigan qiyos ishlatilayotganini ko'ramiz. Qiyos ishlatilayotganini ko'ramiz. Qanday qilib aytsangiz, mana o'zbek tilida birinchi ko'rib chiqamiz. Aytilyaptiki, misol birinchi misolda. Sen talabasan. To'g'rimi? Sen talabasan. Bu bitta qodiya. Xo'p. Ikkinchisi, talabalar bu yil onlayn o'qishadi. Bu ikkinchi qodiya. Agar siz ana shu ikkita qodiyaga taslim bo'ladigan bo'lsangiz, albatta uchinchi qodiyaga taslim bo'lishlikka majbursiz. Nima uchun desa, agar sen talab bo'ladigan bo'lsang va barcha talabalar esa onlayn o'qishadigan bo'lsa, demak sen ham onlayn o'qiysan. Ana unda mana bu sen ham onlayn o'qiysan degan natijamiz, qodiyamiz natija deyiladi va mana bu hozirgi o'tgan ikkita qodiyadan tashkil topgan. Ya'ni ana shu ikkita qodiyadan olgan yangiligimiz shu. Demak sen ham bu yil onlayn o'qiysan degan gapimiz. Demak mana shu turishligi, mana turish shu turishligini nima derkan? Qiyos derkan. Qiyos. Qiyos turlarini o'tamiz. Iqtironiy, istisnoiy deyiladi. Demak shu turishi qiyos. Shu dalilni strukturasi qiyosning strukturasini g'irt o'zi. Xo'p, bu yerda sen talabasan, demak birinchi qodiya, ikkinchi qodiya, ikkita qodiyadan tashkil topyapti. Ana shu ta'rifda nima dedik? Ana shu qavlun murakkabun min qodoya. Qodiyalardan tashkil topgan qavldir qiyos. Ya'ni murakkab tam xabaridir. Ana shuning barchasi qavl. Faqat bu qavlimiz nimalardan tashkil topgan? Qodiyalardan tashkil topgan. Birinchi qodiya, ikkinchi qodiya. Qachonki mana bu ikkita qodiyaga taslim bo'linsa, albatta natijaga ham taslim bo'linadi. U natija nima? Sen ham bu yil, bu misolimizda sen ham bu yil onlayn o'qiysan degan gapimiz. Tushunarlimi? Mana bu yerda aytsakki, uni mashinasi oq rangda. Mashinasi oq mashinalar oftob nurini sindiradi, oftob nurini kam o'tkazadi desak, ha, demak uni mashinasi ham nima qilarkan, oftob nurini kam o'tkazar ekan deymiz. Mana bu ham qiyos. Mana bu ham qiyos. Mana bu yerda ham qiyosimiz turli xil qismlardan tashkil topdi. Masalan, uning mashinasi oq rangda. Xo'p, oq mashina oftob nurini kam o'tkazadi va o'z-o'zidan natija uni mashinasi oftob nurini kam o'tkazadi. Ko'ryapsizmi? Aslida bunday dalil turini biz oddiy hayotimizda juda ko'p ishlatamiz. Tushunarlimi? Xuddiki do'stim tijorat bilan shug'ullanmoqchi, hozir tijorat bilan tijoratlar qiyin bo'lib qoldi, demak do'stimning ishi nima qiyin ish bilan shug'ullanyapti deganimizda ham mana bu yerda ham nimadan ishlatilyapti? Qiyos ishlatilyapti. Hattoki mana bu qiyosni ochiq emas, dimniy ravishda. Gohida qiyos, hozir o'tamiz. Qiyoslar doim ham mana bunday birinchi qodiya, ikkinchi qodiya va natija qilib kelmaydi. Gohida ikkinchi qodiya etiladi va natija etiladi. Gohida birinchi qodiya bilan natija etiladi. Gohida natijani o'z etib qo'yiladi. Muqaddimalari esa nima bo'ladi? Maxfiy bo'ladi, dimniy bo'ladi. Ana shu yerda biz qiyos ishlatilayotganini bilmay qolishimiz mumkin. Lekin aslini olib qaraganda u qiyos ishlatilgan bo'ladi u yerda. Hattoki bu fiqh kitoblarida ham aslida hoshiyalar, sharhlarga daqiq nazar bilan qaraydigan bo'lsak, fiqhda ham juda ko'p ishlatiladi. Xo'p,
Ana endi qiyosni turlariga kirishamiz. Anva'ul qiyos. Demak, qiyosning ta'rifi o'tdi. Qiyosning ta'rifi o'tdi. Ana endi uni navlari bilan tanishib chiqsak. Demak, dalillarimizda istidlolni o'zi, hujjatni o'zi uchga bo'lindi. O'tgan darsdan aytdik, biroq eslab olamiz. Birinchisi qiyos. İkincisi istiqra. Üçüncüsü temsil. Temsil. Biz bugün qiyos haqida gaplashmoqchimiz. Qiyosning o'zi iki turga bo'linadi. Qiyosning o'zi iki turga bo'linadi. Qiyos iqtironiy. İqtironiy. Va qiyos istisnoi. Qiyos iqtironiy va qiyos istisnoi. Qiyos iqtironiy hozir aytgan misollarimiz. Qiyos istisnoiga bitta misol aytadigan bo'lsak, agar Zayd sodiq bo'ladigan bo'lsa, u yolg'on gapirmaydi. Lekin Zayd yolg'on gapirdi. Demak, u sodiq emas. Ya'ni agar misol uchun Abdullo talaba bo'ladigan bo'lsa, bugun darsga keladi. Abdullo talaba emas. Ana shuning uchun darsga kelmadi. Ana shunday qiyoslar, qiyos istisnoi. Bugungi darsimizda istisnoi haqida gaplashmaymiz, biz iqtironiy haqida gaplashamiz. Keyingi darsimizda nahorisa qiyos istisnoi haqida gaplashamiz. Xo'p, qiyos iqtironiy xuddi hozir aytgan 3 ta misol aytib o'tdim o'zbekchada. Ana o'shalar qiyos iqtironiy. Xo'p, qiyos iqtironiy ham o'z o'rnida 2 ga taqsimlanadi. Qiyos iqtironiy hamli, qiyos iqtironiy shartiy. Nima degani hamli, nima degani shartiy? Biz qodiyalarni o'tdik. Qodiya hamliya va qodiya shartiyaga bo'linadi dedik. Ana shu o'rinda kerak edi. Biz endi hamli shartini batafsil sharhlab o'tirishga muhtoj emasmiz. Nima uchun? Biz o'tgan darslarimizni o'tganmiz. Hamliya qodiya qanday bo'ladi? Shartiya qodiya hamli bo'ladi. To'g'rimi? Demak, qiyos iqtironiy qanday bo'lar ekan desa, qiyos iqtironiy ma tarakkabat min qodoya hamliya. Agar qiyosimizni ba'zi muqaddimalarga shartli bo'lgan qodiya shartli aralashgan bo'lsa, bo'ldi u qodiya qanday qodiya bo'ladi? Qodiya shartli bo'lib qolaveradi. Demak, qodiya shartliyani shuni o'zida aytishimiz mumkinki, qodiya shartliya g'irt qodiya shartliya bo'lishi mumkin yoki unga qodiya hamliya aralashgan shartliya ham bo'lishi mumkin. Demak, agar ikkita muqaddimasi muqaddima hozir o'tamiz, sug'ro va kubroga bo'linadi. Ikkita qiyosning ikkita muqaddimasi bo'ladi. Ya'ni ikkita qodiyasi uni muqaddima deb nomlaymiz. Agar bunisi ham shartli, bunisi ham shartli bo'ladigan bo'lsa, demak u qiyos shartli mahd bo'ladi, ya'ni g'irt shartli qiyos bo'ladi. Lekin ba'zida bittasi shartli bo'ladi-yu, lekin ikkinchisi hamli bo'ladi. Ana unda ham nima? Qiyos hamli deyiladi. Tushunadik-a? Biz shartlilarni munfasila va muttasilaga bo'lgandik. Ana shu jihatdan qiyos iqtironiy shartli ikkalasi ham muttasila bo'lgan. Muttasila. Ikkita muqaddimasi ham muttasila bo'lgan qiyos shartli bo'ladi yoki ikkalasi ham munfasiladan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Xo'p, bittasi muttasila, bittasi munfasiladan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Xo'p, bittasi hamliya munfasiladan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Yoki hamliya, qodiya hamliya va qodiya
muttasiladan bu munfasila bo'ladigan bo'lsa muttasiladan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Ana shunday qilib nechta tur bo'ldi. Qodiyani ko'rib turibsizki, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Qodiya sharti yana beshta navlari bor ekan. Beshta navlari bor ekan. Biz bu mustavada boshlang'ich mantiq darslarimizda qodiya shartiya ni o'rganish bilan, ya'ni qiyos shartini o'rganmaymiz. Uni keyingi davrlarga qoldiramiz inshaalloh. Bugun biz gaplashadiganimiz esa qiyos iqtironiy hamli bo'ladi faqat. Chunki shu osonroq. Ana shu osonroq. Bu mustavamizda boshlang'ich mantiq darslarida qiyos shartini tushunish biroz qiyinroq bo'ladi boshlang'ich mantiq o'rganishdagi. Tushunarlimi? Demak, qiyosni navlari bilan tanishib oldik. Endi qiyosni turlari. Qiyos nima turlardan iborat? Qiyosning ajzolari, turlari demaylik, qiyosning bo'liklari, qiyosning qismlari, tarkibiy qismlari bilan tanishib chiqamiz va uni nomlarini o'rganamiz. Birinchi bitta arabcha qiyos keltiraylik. Ana o'shanga qarab nomlarini qo'yib boramiz. O'zbekchasini ko'rdik, o'zbekcha qiyos qanday bo'lishi bilan tanishdik. Endi bir arabcha qiyos keltiramiz. Arab tilidagi aytsakki kullu insanin hayvanun kullu hayvanin hassasun yoki mutaharrikun bil irada mutaharrikun bil irada degani o'z xohishi bilan harakatlanadi, ya'ni o'zida harakatlanish qobiliyati bor degan. Natija nima bo'ladi? Natija dars oxirida o'zingizlar natijani topishga topadigan bo'lib qolasizlar, xudo xolasa. Kullu insanin hayvanun, kullu hayvanin mutaharrikun bil irada, kullu insanin mutaharrikun bil irada. Mana shu qiyos. Kullu insanin hayvan, insonlarning barchasi joni bordir. Barcha joni bor narsalar o'z ixtiyori bilan harakatlana oladi, to'g'rimi? Qushlarmi, baliqlarmi, yirtqich hayvonlarmi, uy hayvonlarmi, barchasi nima qiladi? O'z xohishi bilan harakatlana oladi. Predmetlar harakatlana olmaydi. Demak, barcha insonlar nima qiladi? O'z xohishi bilan harakatlana oladi. Bizga mana bu narsa majhul edi, ya'ni noma'lum edi. Ya'ni inson o'z ixtiyor bilan harakatlana oladimi? To'g'ri, bu misolimiz soddaroq misol, lekin shuni majhul deb bilsak, ya'ni insonda erkin harakatlanish, iroda bilan ixtiyoriy harakatlanish xususiyati bormi desa, bir kishi aytadiki, qiyosasi aytadiki, to'xta deydi, inson hayvonmi, jonzotmi deydi. Ha, jonzot. Jonzot esa hamma jonzotlar o'z ixtiyori bilan harakatlanadi. Ha, demak, inson ham o'z harakat ixtiyor bilan harakatlanar ekan deydi. Xuddiki haliga o'tgan, sen talabamisan? Agar talaba bo'lsang, nima? Bu yil talabalar onlayn o'qiydi. Demak, sen ham onlayn o'qiysan degan misolimizda g'irt o'zi. G'irt o'zi. Xo'p, keling endi bu qiyosni o'sha juzlari bilan, tarkibiy qismlar bilan tanishib chiqsak. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, biz mana bu yerda ikkita qodiyadan qiyosimizni tarkib toptirdik. Ikkita qodiyadan. Xo'p. Hech qachon qiyos bitta qodiyadan tashkil topmaydi. Albatta, albatta u yerda ikkita qodiya bo'lishligi shart. Xo'p. Biz qodiyalarni
qismlari bor edi o'z aslida, to'g'rimi? Agar qodiya hamliya bo'ladigan bo'lsa, u mavzudan va mahmuldan tashkil topardi. Agar qodiya qodiya shartiya bo'ladigan bo'lsa, u muqaddam va talidan tashkil topardi. O'zining nomlari bor edi. Mana misol uchun qodiyada qiyosda emas, qodiyani o'zini olib qaraydigan bo'lsak, inson bu o'rinda nima edi? Insonni bu o'rinda mavzu edi, mavdu derdik. Hop, hayvonni esa nima derdik? Hayvonni etirdikki, hayvon mahmul derdi. Mahmul derdi. To'g'rimi? Xuddi shunga o'xshab, kulli hayvon mutaharrik bil iroda, hayvon mavzu edi, mutaharrik bil iroda esa mahmul edi. Endi bu nomlar qiyosga kirganda bu nomlar qolmaydi. Endi bularning har bittasini o'zini alohida termini bo'ladi. Tushunarligami? Xo'p, qanday termin deydigan bo'lsa, endi biz mavzu mahmul deb o'tirmaymiz, balki o'ziga xos terminlar ishlatamiz. Aytamizki, inson bu yerda al-haddul asghar deymiz. Al-haddul asghar o'z nomi bor. Hozir batafsil aytib o'tiramiz, nima uchun bu haddul asghar deyiladi. Hayvon esa bu yerda al-haddul avsot deyiladi. Al-haddul avsot deyiladi. Ko'rib turibsizki, hayvon lafzi mana bu yerda ham bor. Ya'ni birinchi qodiyada ham bor va ikkinchi qodiyada ham bor. Aynan shu so'z. Tushundingizmi? Shuning uchun nomi bitta bo'lib qolaveradi. Bu yerda haddul avsat bo'lsa, bu yerda ham xuddi shunday haddul avsatligicha turaveradi. Endi mutaharrikun bil irodacha. Mutaharrikun bil iroda esa bu al-haddul akbar deyiladi. Al-haddul akbar. Nima uchun bu haddul asghar, nima uchun bu haddul avsat, nima uchun haddul akbar? Al-haddul asghar ta'rifda aytilibdiki, huval juz'iyyul ladzi yutlabu ma'rifatu hukmihi va yakunu da'iman mawdu'an natija. Mawdu'an natija. Xo'p, haddul asghar bunday deb nomlanishligining sababi bor. Nima uchun desa, chunki insonning fardlari, insonning donalari hayvonning donalaridan ko'ra kamroq. Xo'p, hayvonning donalari, hayvonning afrodlari, mosadaqatlari esa insondan ko'ra ko'proq. Shuning uchun bu asghar bo'ladi inson, hayvon esa haddul avsat bo'ladi. Xo'p, mutaharrikun bil irodacha. Mutaharrikun bil irodani esa afrodlari nimadir? Hayvonnikidan ham ko'p va insonnikidan ham ko'p. Shuning uchun bu al-haddul akbar deyiladi. Tushunarligami? Misol uchun haddul asghorni misol aytaylik, 3 ta afrodi bo'ladigan bo'lsa, donalar bo'ladigan bo'lsa, inson. Misol Zayd, Bakr, Amr. O'zi undan ham ko'p, misol 7 milliard. Lekin hayvonot olamiga nisbatan insoniyat olami kamroq, to'g'rimi? Chunki hayvonot olamiga inson ham kirib ketadi, hayvonlar, baliqlar, qushlar barcha-barchasi kirib ketadi. Mana ko'ryapsizki, bunda 5 ta afrod, misol uchun qiyosi aytibman. Bunda esa 3 ta afrod. Mutaharrikun bil iroda. Irodasi bilan harakatlanuvchilar esa buniki undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Misol uchun bunda 5 ta bo'lsa, bunda undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Ana shuning uchun buni nima deyiladi? Al-haddul akbar deyiladi. Haddul akbar deyiladi. Bu aytayotgan asghar, avsat, akbarlarimiz ko'p kamligiga qarab aytiladiganimiz g'olibiy hukm. G'olibiy hukm. Gohida haddul avsat bilan haddul akbarlarni afrodlarining soni teng bo'lib qolishi mumkin. Yoki ikkalasi bir bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bu aytayotgan gapimiz, ya'ni afrodlari ko'p bo'lganligi uchun buniki asghar, kichik, buniki o'rtacha, buniki ko'p, katta deyotganlarimiz g'olibiy hukmga ko'ra. Tushunarligami? G'olibiy hukmga ko'ra. Ta'rifga diqqat qilamiz. Haddul asghar deb aytilibdiki,
الحد الأصغر هو الجزئي الذي يطلب معرفة حكمه. حد الأصغر يعني bu yerdagi insan kalimamiz, kalimamiz, insan kalimamiz. Aslida shu insonning hukmini qandayligini bilmoqchimiz. Ya'ni bu qiyosni yasashligimizdan maqsad insonga oid bo'lgan, ya'ni haddul asg'arga oid bo'lgan bir hukmni bilishlik. Biz o'sha hukmni bilmaymiz. Xo'p, lekin bizda boshqa bir ma'lumotlar bor. Masalan, kullu hayvonin al-insanu hayvon degan ma'lumotimiz bor. Kullu hayvonin mutaharrikun bil iroda degan ma'lumotimiz bor. Biz ana shu ma'lumotlarimizni miyamizda bir tizimga solamizda, keyin bir yangi bir ma'lumotga, yangi bir xulosaga kiramiz. Tushunadiga? Demak, bu yerda majhul bo'lib turgan narsa, ya'ni hukmi noma'lum bo'lib turgan narsa nimadir? Insondir. Ya'ni inson, inson mutaharrikun bil irodami yoki mutaharrikun bil iroda emasmi? Ana shunisi majhul bizga. Tushunadiga? Xo'p, endi bizda esa bu majhul bo'lganidan buning u mutaharrikun bil irodami, mutaharrikun bil iroda emasmi ni bilmasak-da bilmasak-da. Lekin bizda boshqa bir ma'lumotlarimiz bor. Masalan, kullu insanin hayvon degan ma'lumotimiz bor bizda. Bizda mana bu kullu insanin hayvon degan ma'lumotimiz bor va kullu hayvon mutaharrikun bil iroda degan ma'lumotimiz bor. Tushunarliga? Demak, biz ana shu ikkita ma'lumotni ma'lum bir tizimga solamizda, natijada mana bu xulosaga kelamiz. Aytamizki, har bir inson jonzot bo'lsa. Har bir jonzot esa mutaharrikun bil irodadir. Ya'ni ixtiyori bilan harakat qilguchi. Ha deymiz. Demak, inson ham o'z ixtiyori bilan harakatlana olar ekan-da deymiz. Tushunadiga? Buni yaqinlashtirish uchun mana bunday deymiz. Tasavvur qiling, mana bu doira. Mana bu doira. Inson afrodlarining doirasi, ya'ni inson. Xo'p, undan kattaroq doira desamiz. Bu doira esa hayvon. Ya'ni jonzot. Jonzotlar. Hayvon. Xo'p, endi undan ham katta bitta doira chizamiz. Uni ismi esa mutaharrikun bil iroda. Mutaharrikun bil iroda. Bularning hammasini o'z farqlari bor. Insonning farqlari bor. Xo'p, hayvonning farqlari bor. Misol qushlar, baliqlar, ot, eshak, quyon, tovuq hammasi farqlari bor. Mutaharrikun bil irodani ham nimasi bor? Farqlari bor. Ana o'shalardan biri, misol uchun hayvon. Misol uchun hayvon. Xo'p, xuddi shu turishligi qiyos. Qaysi jihatdan? Bizga noma'lum bo'lib turgan narsa, bizga noma'lum bo'lib turgan narsa, mana bu inson bilan hayvon orasidagi aloqa noma'lum. Inson mutaharrikun bil irodami yoki mutaharrikun bil iroda emasmi? Tushundingizmi? Demak, inson bilan mutaharrikun bil iroda orasida qanday bog'liqlik bor, biz bilmaymiz. Lekin bizda boshqa bir ma'lumot bor. U qanday ma'lumot? Har bir inson hayvonligi. Nima uchun? Mana bu hayvon bo'ladigan bo'lsa, ko'ryapsizki, hayvonning turlari bor. Baliqlar, qushlar, yirtqich hayvonlar. O'shalardan biri inson. Xo'p. Davom etamiz. Demak, bizga ana o'sha insonni hukmi noma'lum. Insonni mutaharrikun bil irodami ana o'sha bilan bog'liqmi yoki bog'liq emasligini bilmayapmiz. Ana buning uchun qiyos ishlatyapmiz. Ana buning uchun qiyos ishlatyapmiz. Demak,
ko'rib turgan edi. Hayvon insonni barcha afrodlarni o'z ichiga oladi. İnsanın barcha afrodlarini o'z ichiga oladi. Mutaharrikun bil irodasi. Hayvonni o'z ichiga oladi barcha afrodlarini. Demak, tabiiyki mutaharrikun bil iroda hayvon insonni ham o'z ichiga oladi. Tushunarlimi? Shuning uchun aytayapmizki, kullu insanin hayvon. Kullu hayvonin mutaharrikun bil iroda. Ha, demak, inson hayvonni ichiga kirar ekan. Hayvon esa mutaharrikun bil irodani ichiga kirar ekan. O'z-o'zidan inson mutaharrikun bil irodani ichiga kiradi. O'z-o'zidan ichiga kiradi. Ana qiyosdagi qiyosdagi ish shu. Ya'ni bir narsani o'rtaga vosita qilamiz-da, misol uchun bu yerda hayvon. Hayvonni vosita qilib turib, insonni hukmini bilib olyapmiz. U mutaharrikun bil irodami yoki mutaharrikun bil iroda emasmi? Demak, haddul asg'ar bu shunday bir qiyosning shunday bir bo'layki, uning hukmi noma'lumdir. Uning hukmi noma'lumdir. Ana o'sharning hukmini bilishlik uchun aslida qiyos ishlatilyapti. Tushundingizmi? Demak, haddul asg'ar shu. Endi keyingisi keyingi qism bilan tanishamiz. Al-haddul awsat. هو الجزء المتكرر في المقدمتين وهو الأعم الذي يشتمل على الجزئي لكن يحذف في الإنتاج. تبدأ حد الأصغر جاء آية برنا سنة إتش اسم زان شخطة حد الأصغر يعني بير إنسان دائما نتيجة مزنين موضوع سبرد نتيجة مزد نملر أزغر ميدا ونين برنش قسمه mavzu deyiladi, ikkinchi qismi mahmul deyiladi. Mana bu yerda insonni ko'rib turibsiz. To'g'rimi? Inson aslida nima edi? Inson aslida haddul asg'or edi. Haddul asg'or edi. Haddul asg'or nima bo'lar ekan? Haddul asg'or doimiy, doiman natijamizni nimasi bo'ladi? Mavzusi bo'lib qoladi. Mana bu yerda inson mavzu edi. Bu mavzu qayerdan keldi? Bu mavzuni haddul asg'ordan oldik. Demak, haddul asg'orning o'zi to'g'ri natijamizning mavzusi bo'ladi. Mutaharrikun bil irodacha, mutaharrikun bil iroda esa mahmul, to'g'rimi? Oddiy qodiya ismi. Demak, bu mahmul. Mahmul qayerdan keldi? Mahmul qayerdan kelgan, hozir aytamiz. Demak, doim haddul asg'or natijaning mavzusi bo'lib keladi. Uni esdan chiqaraymiz. Yana doim haddul asg'or qiyosda birinchi qodiya bo'lib keladi. Tushunarlimi? Mana bu yerda umumiy qiyos deb aytadigan bo'lsak, kullu insani hayvonin bitta qodiya, kullu hayvon mutaharrikun bil iroda bitta qodiya. Haddul asg'or doim birinchi keladi. Tushunarlimi? Agar o'rnini almashtirib qo'ysak, maqsadlar ham almashib ketib qoladi. O'shaning uchun doim haddul asg'or birinchi kelishi kerak, o'shandan bilib olamiz. Ha, demak, juz'iy bo'lgan, matlub bo'lib turgan narsa, hukmini bilmoqchi bo'lgan narsamiz bu ekan, deymiz shunda. Keyingisi al-haddul awsat huval juz'ul mutakarraru fil muqaddimatayni va huval a'ammul ladzi yashtamilu alal juz'iyyi. Demak, haddul wasat, haddul awsat yoki haddul wasat ham deyshada. Nima bo'lar ekan? Haddul wasat doimo ikkala qodiyada ham takrorlangan lafz bo'ladi. Mana bu misolimizda hayvonga e'tibor beringa. Hayvon bu yerda nima qilyapti? Buni ochib turamiz. Hayvon so'zi birinchi qodiyada ham bor. Xuddi shu hayvon so'zi ikkinchi qodiyada ham mavjud bo'lib turibdi. Mana bu yerda ham hayvon bor. Va mana bu yerda ham hayvon bor. Demak, ikkala qodiyada ham takrorlanadigan lafz haddul awsat bo'ladi. Tushundingizmi? Ikkala qodiyada ham takrorlanadigan lafz haddul awsat bo'ladi. Misol uchun, haligi o'zbekcha misolimizni ko'raylik. Sen talabasan. Talabalar bu yil onlayn o'qishadi. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, talaba so'zi
2 marta qaytarilyapti. Talaba mana yana talaba. Ha, demak qiyosda 2 marta takrorlangan lafz nima deylar ekan? Al-haddul avsat deylar. Demak bu yerda talabalar so'zi al-haddul avsat bo'ladi. Tushunarlimi? Bu yerda arabchasida esa hayvon so'zi haddul avsatdir. Xo'p, haddul avsatni vazifasi nima qiyosda? Haddul asgarni vazifasini bildik. Haddul asgar doimo qiyosda hukmi majhul bo'lib turgan narsa haddul asgar ekan. Biz aynan shu haddul asgarni hukmini bilishlik uchun qiyos olib kelamiz. Haddul avsatning vazifasi nima qiyosda deydigan bo'lsak, haddul avsatning vazifasi bu haddul asgar bilan haddul akbarni orasini bog'lab berishlik. Bog'lab berishlik. Mana bu doiramizda ham ko'rayotganingizdek nima bo'lyapti? Doirada ko'rayotganingizdek aslida hayvon inson bilan o'rtasida vositachilik qilib turibdi. Inson bilan o'rtasida vositachi bo'lib turibdi. To'g'rimi? Mana bu yerda hayvon. Inson bilan uning o'rtasida vositachi bo'lib turibdi. Biz inson bilan mutaharrikun bil irodani orasida hech qanday aloqa borligini yoki yo'qligini bilmasdik. Illo hayvon keldiki, aytdiki, ey inson, men seni qamrayman. Mutaharrikun bil iroda esa meni qamraydi, mushtamil. Ha, demak shunday ekan, nima bo'ladi? Demak, mutaharrikun bil iroda insonni ham qamrab oladi. Buni bir sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, aytishimiz mumkinki, moshinani kaliti qayerda? Moshinani kaliti Muhammad Aminda. Muhammad Amin qayerda? Muhammad Amin uyda. Ha, demak moshinani kaliti uyda ekan. Tushunarlimi? Xuddi shuningdek, demak, bu yerda Muhammad Amin faqatgina moshinani kaliti qayerda bo'lishligini bildiruvchi vosita faqat. Tushunarlimi? Demak, moshinani kaliti qayerda? Moshinani kaliti Muhammad Aminda. Muhammad Amin esa uyda. Demak, moshinani kaliti bilan uyda bo'lishlikni orasini Muhammad Amin bog'lab beradi. Chunki moshinani kaliti undada. Tushunarlimi? Yoki aytsakki, o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, misol uchun Abdullah bilan Muhammad Amin. Va uchinchi shaxs misol uchun o'zbekcha ismlar aytaydi. Mana Islom deydigan bo'lsak. Bularning orasida qanday aloqa bor? Mana bularning orasida Abdullah bilan Islomning orasida qanday aloqa bor? Desak, ana shunda bir qiyos qilishimiz mumkin. Aytsakki, Abdullah Muhammad Aminni buni nimasi o'g'ridir. O'g'ridir. Muhammad Amin esa misol uchun Islomning o'g'li. Ha, demak Abdullah Islomning nima o'g'li, ya'ni nevarasi ekan. Ya'ni o'g'lini o'g'li ekan. Tushundingizmi? O'g'lini o'g'li ekan. Qiyosda ham xuddi shu ish. Mana bu yerda aslida Muhammad Amin nima bo'lib turibdi? Faqatgina ikkita chetni bog'lovchi narsa bo'lib turibdi. Vositachi bo'lib turibdi. Xuddi shuningdek. Haddul avsat ham haddul asgar bilan haddul akbarni o'rtasini bog'lashlik uchun vosita bo'lib beradi xolos. Ya'ni zanjir bo'lib beradi. Zanjir tasavvur qiladigan bo'lsak, mana bu bitta halqa. Mana bu ikkinchi halqa. Mana bu uchinchi halqa. Mana bu birinchi halqa bilan uchinchi halqani orasida bog'liqlik bormi desa, ha, bog'liqlik bor. Nima uni bog'lab turibdi desa, ikkinchi halqa bog'lab turibdi. Tushunarlimi? Demak, mana bu misolimizda insonni mutaharrikun bil iroda bilan bog'liqligi to'g'ridan-to'g'ri emas, balki bil vosita. Nima vositasi ila desa, hayvon vositasi ila.
tushundingizmi? Tezda yana ko'p misollar keltiramiz. Hayvon ostasiyla. Demak, haddul avsot, haddul asgor bilan haddul akbarning o'rtasidagi vositachi. Xo'p, u mana bu natijamiz. Natija deyiladi. Natijada haddul avsot zikr qilinadimi? Qaraylacha, hayvonun kullu inson mutaharrikun bil iroda degan ichida natijamiz ichida bormi? Yo'q. Hayvon o'zi yo'q. Nima uchun desa, u ikkalasini bog'lab berdi-da o'yindan chiqadi. Tushunadigan? O'yindan chiqadi. Albatta, albatta, qiyosda ana shu takrorlanuvchi lafz bo'lishlik kerak. Agar takrorlanuvchi lafz bo'lmasa, qiyos bir-biri bilan bog'lanmaydi. Aytsakki, agar aytsakki, kullu kullu insanin mutanaffisun, misol uchun kullu insan mutanaffis, kullu farasin sohil, ya'ni har bir inson nafas oladi, har bir ot kishnaydi. Mana ikkita qodiya. Lekin bu ikkita qodiyaga taslim bo'lishlik ortidan uchinchi natija kelib chiqadimi yo'q, kelib chiqmaydi. Nima uchun desa, chunki bu yerda mana bu qodiyani o'rtasini bog'lab turguvchi nima yo'q? Rishta yo'q. Rishta yo'q. Demak, albatta qiyos uchun haddul mushtarak kerak. Ya'ni ikkalasi ikki qismda ham mavjud bo'lgan bitta had kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Agar ana shu haddul avsat bo'lmasa, qiyos bo'lmaydi. Qiyos bo'lmaydi. Demak, aytdikki, u natijada hazf bo'lib ketadi. Ya'ni natija mana bu hozir uni ham ta'rifini o'tadi. Davom etamiz. Endi oxirgisi al-haddul akbar huwa allazi yakunu daiman mahmul al-qodiyya. Haddul akbar nima desa? Haddul akbar bu aslida olib qaraydigan bo'lsak, u qiyosni nima mana bu haddul asg'orni hukmi bo'ladi doim. Biz aytayotgandikki, haddul asg'orni hukmini bilmayapmiz. Inson misol uchun u mutaharrikun bil iroda, mutaharrikun bil iroda emasmi? Bilmayapmiz. Demak, ana shu hukmi bilinmayotgan narsa haddul akbar bo'ladi. Haddul akbar esa doim mana bu yerda mutaharrikun bil iroda nima bo'lyapti? Haddul akbar bo'lyapti va doim u haddul akbarlar doim natijada zikr qilinadi va u natijaning mahmuli bo'ladi. Mahmuli bo'ladi. Mana bu inson nima edi? Haddul asgar edi. Mutaharrikun bil iroda esa haddul akbar bo'ladi. Tushunadigan? Demak, natijalarimizning mahmuli doim haddul akbar bo'lishi kerak. Mana bu doiradan ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Tushunadigan? Haddul akbar ko'rib turibsiz. Haddul asgar bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lanmayapti, balki u haddul avsat bilan bog'lanib oladi birinchi. Ana keyin natijada esa haddul asgar bilan bog'langanini ko'ramiz. Ana shu bog'langani haddul natija bo'ladi. Tushundingizmi? Xo'p, endi qiyosni yana bir juzlari borki, uni boshqa jihatdan o'rganamiz. Oldingi haddul asgar, haddul avsat, haddul akbar ham qiyosimizning juzlari edi. To'g'ri. Lekin hozir o'tadigan juzlarimiz ham qiyosning juzi, faqat boshqa e'tibor bilan. Ya'ni qodiyalardan tashkil topgani e'tiboridan. Mana bu yerda hadda nima uchun uni ismi had, haddul akbar, haddul asgar deyapmiz? Mana bu yerdagi hadimiz, mana bu yerdagi had. Biz haliga ta'rifda o'tuvdik. Haddul tam, haddun naqis bo'ladi. Yoki rasmul tam, rasmul naqis bo'ladi. Had nima bo'lardi? Haddul tam shunday ta'rifki, unda jinsul qorib va fasl zikr qilingan bo'ladi dedik, to'g'rimi? Ana o'sha hadmatsi yo'q, u had emas.
Bu yerda had faqatgina taraf ma'nosida, ya'ni qismi, bo'lagi, tarafi degan ma'nosida ishlatilyapti. Bu had bilan u hadni chalkashtirib yubormashimiz kerak. Xo'p, endi qiyosni boshqa bir jihatdan juzlarini, bo'laklarini o'rganib chiqamiz. Qaysi jihatdan desa, ya'ni qodiyadan tashkil topgan jihatdan. Qodiyadan tashkil topgan jihatdan. Qiyosimizda qiyosda pastdan boshqa bir misol yozib olaman. Aytsakki كل فاكهة نبات لا شيء عايزين كده لا شيء من النبات بجماد Natija esa la shay'a min al-fakihati bijamadin. Ya'ni barcha mevalar o'simlikdir. O'simliklarni birortasi jamoat, ya'ni predmet jonsiz narsa emasdir. Natijada mevalar jonsiz emasdir. La shay amin al-fakihati bi jamadi. Xo'p, biz yuqorida aytdikki, qiyosimiz ikkita qodiyadan, ikkita yoki undan ko'p qodiyadan tashkil topadi. Mana bu birinchi qodiyamiz. Bu bir, bu ikkinchi raqamli qodiyamiz. Xo'p, faqatgina qiyosga kirganda bu birinchi qodiya, bu ikkinchi qodiya deyilmaydi. Balki ularni o'z maxsus nomi bor. Aytiladiki, bu al-muqaddimatus sugro. Al-muqaddimatus sugro. Nomi shunday. Xo'p, u ikkinchi qodiyamiz ismi esa al-muqaddimatul al-kubro. Ya'ni katta muqaddima, kichkina muqaddima deyiladi. Nima uchun desa, nima uchun bu kichkinayi bu katta deydigan bo'lsak, bu katta bu kichkina qilsa bo'lmaydimi desak, bo'lmaydi. Chunki buni sababi bor. Chunki mana bu yerda had yuqorida aytdikki, fakihatun bu yerda nimadir? Haddun asghardir. Nabatun takrorlanyapti. Demak, nabatun bu yerda haddul avsatdir. Jamat esa haddul akbardir. Muqaddimat sug'ro deb nomlanishligining sababi ana shu. Ya'ni uni ichida, shu muqaddimani ichida haddul asg'or bo'lganligi uchun asg'or deb qo'yaman. Haddul asg'or bo'lganligi uchun bu muqaddimat sug'ro deb nomlanadi. Tushundingizmi? Xo'p, mana bu jamat esa nimadir? Haddul akbardir. Ikkinchi qodiyamiz haddul akbarni o'z ichiga olganligi uchun nima deyiladi? Muqaddima al-kubro deyiladi. Tushunarlimi? Al-muqaddima al-kubro deyiladi. Nima uchun muqaddimatul usto desak bo'lmasmidi? Desa yo'q, bo'lmaydi. Chunki usto bu yerda ham bor, bu yerda ham bor. Bu birinchidan. Ikkinchidan ustolar natijada tushib ketadi. U faqatgina bog'lovchi vazifasini o'tab beradi bizga. Ana shuning uchun uni nom bilan nomlanmagan. Tushunarlimi? Xo'p, uchinchi narsamiz esa, uchinchi bo'lagimiz esa an-natija hiya al-qodiyatul muntaha ilayha ba'da amaliyati al-qiyas va hiya allati talzamu al-muqaddimatayn mata sulima biha. Demak, mana bu uchinchi qismimiz esa nima deyilar ekan? Natija deyiladi. Tepada ham aytib o'tdik. Demak, buni ismi nima ekan? An-natija. Ya'ni natijatul qiyasi. Umumiy qiyos progressi bo'ladigan bo'lsa, ana shu oxirgi to'xtamga kelingan narsa,
biz uchun yangilik. Chunki bu qodiyada ham, bu qodiyada ham yo'q e'tibor qilsanglar. Bu balki aqliy amaliyot ortidan yetib kelingan natija. Ya'ni xulosa shu. Jumladan shuning uchun buni natija deyiladi. Natija deyiladi. Mana bu yerda fakiha so'zi haddul asgar edi. Mana bu mana bundan olindi. To'g'rimi? Jamat esa mana bundan olindi. Demak, muqaddimatu sug'roni mavzusini natijamizning mavzusi qilib olib kelib qo'ydik. Muqaddimatu kubroni mahmulini natijamizning mahmuli qilib olib kelib qo'ydik. Hech bir qiyin joyi yo'q. Demak, biz bo'laklar bilan tanishib chiqdik. Endi ana shu qiyos iqtironiyimizni, qiyos iqtironiy hamliyida gaplashyapmiz, unutmagan bo'lsanglar. Ana shu qiyos iqtironiyimizni haddul avsati. Haddul avsati. Muqaddimalarimizni qayerda turadi? Ana shu qayerda turishligi jihatdan haddul qiyosul iqtironiy hamliyimiz turlarga bo'linadi. Mana bu yerda chiqib turamiz. Demak, mana bu yerda haddul avsatimiz nabatun so'zi. To'g'rimi? Nabatun so'zi haddul avsat. Xo'p, e'tibor berib qarasak, muqaddimatu sug'roda haddul avsat qodiyani qay maqomida turibdi? Ko'rinib turibdiki, mana bu yerda u mahmul bo'lib turibdi. To'g'rimi? Muqaddimatul kubroda esa nima bo'lib turibdi? Bu yerda esa la shay'a minan nabati bi jamatin, bu yerda mavzu bo'lib turibdi. Ya'ni qodiyan o'zini olib qaraydigan bo'lsak, muqaddiman o'zini olib qaraydigan bo'lsak. Tushunarlimi? Qiyosga kirgandagi nomi haddul avsat, lekin qodiyan o'zini olib qaraydigan bo'lsak esa u o'sha mavzu yoki mahmul bo'ladi. Oldin o'tganimizdek. Nima uchun bu aynan muqaddimatu sug'roda mahmul bo'lib turibdi va muqaddimatul kubroda mavzu bo'lib turibdi? Buni bir sababi bormi desak, albatta sababi bor. Albatta sababi bor. Agar ana shu haddul avsatimiz farazan agar mana bu yerda, ya'ni mavzu o'rnida turadigan bo'lsa, mana bu mavzu o'rnida turganda mahmul o'rnida turadigan bo'lsa, qiyosimiz bu birinchi shakl bo'ladigan bo'lsa, boshqa shakllarga o'tib ketadi. Hozir aytamiz shakl ma'nosini. Ya'ni ana shu haddul avsatni qodiyalardagi, muqaddimalardagi o'rniga qarab ular taqsimlanadi. Ular taqsimlanadi. Aytamizki, ينقسم القياس من حيث وضع الحد الأوسط في مقدمتيها إلى أربعة أقسام. دمك حد الأوسط مقدمة لرنا قي أورن لترتة محمول ما موزومة مقدمة صغرى مقدمة كبرى محمول ما موزومة قي أورن لترجين يقرب مقلر كان قياس تقسم لنا وبو تقسم لنا نشلك ده ترتة قسم برد ترتة قسم برد هنا منطق علمالر شكل دب نمانيد shakl degani hay'at degani, ya'ni ko'rinish. Demak, biz agar nabatunni mavzu qiladigan bo'lsak, muqaddimatu sug'roda, muqaddimatul kubroda mahmul qilib qo'yadigan bo'lsak, o'z o'rnidan nima bo'ladi? Qiyosimizni hay'ati o'zgaradi, ya'ni shakli o'zgaradi. Tushunarlimi? Ana shuning uchun qay o'rinda turishligiga qarab to'rtta shaklda bo'ladi. To'rtta shaklda bo'ladi. Xo'p, biz bu shakllardan faqatgina birinchisini o'rganib chiqamiz batafsil. Qolgan shakllarni esa keyingi davrlarda o'rganishga harakat qilamiz. Xo'p, aytilyaptiki, birinchi shakl qanday bo'ladi desa, al-qiyas allazi yakunu al-hadd al-awsat fi al-sughra mahmulan va fi al-kubra mawdu'an. Demak, birinchi shakl qanday bo'lar ekan desa, unda haddul awsat muqaddimatu sughroda mahmul bo'ladi
va muqaddimatul kubroda mavzu bo'ladi. Misol uchun kullu jismin murakkab, kullu murakkabin hadisun, al jismu hadisun. Kullu jismin hadisun. Aslida buni yozib o'tirish hojati yo'q, chunki mana bu yerda o'tgan misollarimizdan barchasi birinchi shakldan. Kullu fakihatin nabatun, mana birinchi muqaddimatul sughrada mahmul bo'lyapti. La shay'a minan nabati bi jamadin. Bu yerda esa muqaddimatul kubroda mavzu bo'lyapti va natija. Birinchi shakl xuddi shu. Demak, qachoniki haddul avsat muqaddimatul sughra mahmula, muqaddimatul kubro mavzu bo'ladigan bo'lsa, u birinchi shakl bo'ladi. Tepadagi misolimizda ham shu. Kullu insanin hayvan, kullu hayvan mutaharrik bil irada, kullu insan mutaharrik bil irada degan qiyosimizda ham haddul avsat, ya'ni hayvon kalimasi sug'roni mahmuli bo'lib turibdi, kubroni esa mavzusi bo'lib turibdi. Birinchi shakl bilan tanishdik. Ikkinchi shakl esa al-qiyasul ladzi yakun al-haddul awsat mahmulan fi as-sughra wal-kubra. Demak, haddul awsatimiz muqaddimatul sughrada ham, muqaddimatul kubrada ham mahmul bo'ladigan bo'lsa, unda u ikkinchi shakl bo'ladi. Misol uchun kullu fiddatin ma'din la shay'a min al-ma'din nabatun la shay'a min al-fiddati bi nabatin. Yozib ko'rsatib qolamiz. Demak, xo'p, ikkinchi shaklimizga misol. Kullu insanin hayvanun la shay'a min al-hajari bi hayvanin natija esa la shay'a min al-insani bi hajarin hajarin. Mana bu yerda muqaddimalarimiz bu muqaddima sughra, bu esa muqaddimatul kubro, bu esa natija. Xo'p, endi bu yerda takrorlanayotgan had qaysi? Inson hayvon, hajar hayvon. Demak, bu yerda haddul avsotimiz hayvon bo'lib turibdi. Mana bu hayvon. Bu yerda ham takrorlanyapti, bu yerda ham takrorlanyapti. Xo'p, bu hayvonni qodiyadagi muqaddimadagi muqaddima deydigan bo'lsak, muqaddima sughra, bu esa kubro. Shakl nima deyapti? Demak, shakl aytayaptiki, ikkinchi shaklda haddul avsat, haddul avsat ikkalasida ham mahmul bo'ladi. Muqaddimat sug'roda ham bu mahmul bo'lib turibdi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham mahmul, bu yerda ham mahmul. Ha, demak, agar haddul avsat muqaddimat sug'roda ham, muqaddimatul kubroda ham mahmul bo'ladigan bo'lsa, u ikkinchi shakl bo'ladi. Tushunadigan? Keyingi shaklga o'tamiz. Ha, uchinchi shakl. Ash-shaklu salis al-qiyas alladhi yakunu al-hadd al-awsat mawdu'an fi as-sughra wal-kubra. Demak, uchinchi shaklda esa unda hadd al-awsat muqaddimat sughrada ham, muqaddimat al-kubrada ham nima bo'ladi? Mavzu bo'ladi. Kullu insanin hayvan, kullu insan natiq. Demak, ash-shaklu salis كل إنسان حيوان كل إنسان ناطق نتيجة إنسان إنسان أزوزان تشكتدا بعض الحيوان ناطق دمك بوير ديام mana bu haddul muqaddimatul kubro, mana bu muqaddimatus sughra,
Bu yerde tekrarlanırken lafzlar insan, bu yerde hem insan. Demek bu haddul avsat burada. Uzudan bu asgar burada. Natık ise ekber burada. Ekber burada. Hop, ko'rib turganingizdek, qiyosimizdagi haddul avsatimiz muqaddimatul sug'ro da ham, muqaddimatul kubro da ham nima bo'lib turibdi? Mavzu bo'lib turibdi. Kelasida ham mavzu bo'lib turibdi. Demak, agar haddul avsat muqaddimatul kubro da ham, muqaddimatul sug'ro da ham mavzu bo'ladigan bo'lsa, unda u qaysi shakldan bo'ladi? Uchinchi shakldan bo'ladi. Bu tema mavzu, bu tema mavzu. Tushundingizmi? Oxirgi shaklimiz ash-shaklu robi al-qiyas allazi yakunu al-hadd al-awsat fi as-sughra mawdu'an va fi al-kubra mahmulan. Undan ham bo'lar ekan, unda hadd al-awsat sughroda mavzu bo'ladi, kubroda esa mahmul bo'ladi. Xuddiki birinchi shaklimizni aksi. Kullu insanin hayvanun, kullu natiqin insanun, ba'dul hayvani natiqun. Hozirgi misolimizdan biroz boshqacharoq. Demak, 4-chi shakl. كل إنسان حيوان كل ناطق إنسان نتيجة ورد من ورد حد الأوسط إنسان كان شجن بعض الحيواني ناطق مرت بعض الحيوان ناطق oldingi safar qilgan ishlarimiz qilamiz birinchi muqaddimalarni aniqlab o'ramiz ana keyin takrorlangan lafz qaysiligini aniqlaymiz inson hayvon ناطق inson demak takrorlanayotgan narsa bu yerda inson inson demak inson haddul avsat bo'lyapti avsat bo'lyapti. Notiq esa haddul akbar. Faqat qaysi o'rinda turganligiga e'tibor bersak bo'ldi. Qolgani oldingi progresslar bilan bir xil. Mana bu yerda mavzu bo'lib turibdi. Ya'ni muqaddimatul sug'roda. Muqaddimatul kubroda esa mahmul bo'lib turibdi. Tushundingizmi? Ana shu shaklu robiya, 4-chi shakl bo'ladi. Kurtun şekil bo'ladi. Hop, darsimizni shu yerga kelib yakunlasak ham bo'ladi. Keyingi darslarimizda ana shu 4-ta shaklga o'tgan bo'lsak, faqat biz 1-chi shaklga o'tamiz. 1-chi shaklda umuman qiyosning umumiy shartlari bor va 1-chi shaklning o'ziga xos shartlari bor. Ana o'shalar bilan tanishib chiqamiz va qanday natija olishligini o'rganamiz inshaalloh. صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين